Omin. Voy, voy, voy. Ha, o'zim yig'ishtiraman, dadajon. Ya, kelin olganimiz esimizda yo'q. Qo'y, qo'y, qo'y. Endi kelin, noto'g'ri tushunmaysiz. Bizni oilada qiz bo'lmagan. Mana shu to'rtta ho'kizdek ho'kizdek bolalarni onasi tug'ib o'lib ketgan. Shunga bolalar uy ishlarini o'zlari qilib o'rganib qolishgan, refleks. Qo'li ketib qolaveradi. Ha, mayli, o'zingiz yuving. Faqat idishlarni yog'lama qilib yuvmang, xo'p? Xo'p. Erta tong bilan, erta tong bilan, Dilnavo. Ya, kelin, turdingizmi? Yaxshi, молодец. Bu qaynakalaringizni noto'g'ri tushunmang. Kecha aytdim-ku, qiz bo'lmaganiga bular ertalabdan turib ishlashga o'rganib qolishgan. Bizga dejavu bo'lib qolgan bu. Ha, sizga bir non yopdim, kulcha non. Shuni bir tishlab niyat qilib yesangiz, tug'iladigan o'g'lingiz o'g'il bo'lib tug'iladi. Ha, mayli, bering, o'zim supuraman. Ha, bering, xotiningni o'zi supuradi. Qo'y. San bor, qaymoq olib kel. O'g'lim, o'tini yaxshi yoqmabsiz, non qizarmadi. Tappi yo'q. E, tappi qiling deyman-ku, o'g'lim. Onangiz yo'qligini bildiryapsiz, o'g'lim. Yo'q, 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 yaxshilab yo'q, anaqa qolib ketyapti. Ha, dada, nima qilyapsizlar? O'zim qilaman-ku. E, kelin. Endi noto'g'ri tushunmaysiz, siz kelmasingizdan oldin o'zimiz qilardikda shunaqa ishlarni. Endi bizga depilyatsiya bo'lib qolganda bu ishlar. Ha, mayli, keling, o'zingiz qiling. Давай, yo'q. E, san chayasan, e, hayol surma. Uf, dadajon, ha, endi shuni qilmanglar, o'zim yuvaman-ku. Eh, kelin, noto'g'ri tushunmang. Endi bizda qiz bo'lmagan-ku. O'zimiz kirlarni yuvaverib, yuvaverib bizga западло bo'lib qolganda. Ha, bering, o'zim yuvaman. Ha, mayli, keling, yuving. Faqat bavida yuving, xo'p? Bu rahmatli onasi o'lishidan oldin aytgandi. Faqat bavida kirlarni yuvinglar degandi. Sababi oq kiyimlarni oqartirar ekan, dog'larni ketqizar ekan, allergiya chaqirmas ekan. Ha. Yig'lama, yig'lama. Onangni eslatdim, ha. Onangni eslatdim, ha. Igna kirib ketmasin, ehtiyot. I? Dadajon, nima qilyapsizlar? Eh, kelin, ko'rpa qovyapmiz. Ё-моё. Qayni ukangiz yaqinda to'y-ku, shunga paxtasini almashtiraylik, бесплощадный bo'lib ketibdi. Ha, bering, o'zim qilaman. Ha, keling, keling, keling. O'zingiz qiling. Ehtiyot bo'ling, kelin. Hozir kelinlarni shunday qilib ishlatmasang, o'zidan bilib qilmaydi. Boshini jo'rtaga boshlab berasan, keyin o'zi xijolat bo'lgandan davomini davom ettirib ketadi. Yana nima ish qildiramiz? Kompot yopib turaylik. Banka yopib turamiz. Menga qara. San jo'rtaga bankalarni yuvib turasan. San крышка sini yopib turasan, man pomidorni to'g'rayman, xo'p? Man nima qilay? San bunisida ko'rinmasdan turchi, nima deydi? Bori qolsan, boya onangni deb nimaga yig'lading? Onang o'lganiga ancha bo'lgansan, endi deysan, onangni ko'rmagansan. U onasini ko'rmagan, yig'lab yotibdi.